Endi İmam Şavkani rahimehullah aytadilar ki va iza raahu ahlu baladin lazima sa'iral biladi al muwafaqa. Yoki va iza raahu ahlu baladin lazima sa'iral biladi al muwafaqa. Aytadilar ki qaysi bir shaharda hilol ko'riladigan bo'lsa boshqa shaharlarga ham roza tutishligi lozim bo'ladi. Ya'ni bir masala keladiki, agar bir shaharda oy ko'riladigan bo'lsa, boshqa shaharlarga ham lozim bo'ladimi? Yoki har bitta viloyat egasi bo'lgan shaharlar har bittasi o'zi ko'rishligi lozim bo'ladimi deyilsa, bu masalada xilof bor. Ba'zi bir olimlar aytishadiki, har bitta shaharga o'zi ko'rishligi lozim bo'ladi. Va boshqa bir olimlar aytishadiki, agar bir diyorda ko'riladigan bo'lsa, butun boshqa diyorlarni hammasida lozim bo'ladi. Va yana bir qavlda aytiladiki, agar o'zlariga bir-biriga yaqin bo'lgan matolilari, oyni chiqishligi bir-biriga yaqin bo'lgan shaharlarda birida ko'rinsa, ikkinchisida lozim bo'ladi. Ammo agar matolilari uzoq bo'ladigan bo'lsa, oyni chiqish o'rinlari bir-biriga uzoq bo'lgan shaharlar bo'ladigan bo'lsa, ular bir-biriga qarab tutishligi lozim bo'lmaydi deyiladi. Lekin Allohu a'lam, bu masalada tepada aytilgandek xilof bor. Har bittasini o'ziga yarasha dalillari bor. Lekin to'g'riroq qaul qay bir shaharda ko'riladigan bo'lsa, boshqa shaharlarga ham lozim bo'lishligi. Sababi Nabiy sallallohu alayhi va sallam bayon qilarlarki, ro'zalar odamlar roza tutadigan kuni. Iftoriylar ham odamlar iftor qiladigan kuni va adho, ya'ni qurboniylar ham odamlar qurbon hayit qiladigan kuni bo'ladi deb aytadilar. Bu hadis sahihda. Va mana shunda musulmonlarning birligi ham bor. Musulmonlarning birligi ham bor. Shuning uchun Şeyh İslam Taymiye Rahimahullah yeterler ki فَالصَّوَابُ فِي مَسْأَلَهُ وَاللّٰهُ عَلَمْ وَالصَّوَابُ فِي هَذَا مَا دَلَّ عَلَيْهِ قَوْلُهُ صَوْمُكُمْ يَوْمَ تَصُومُونَ وَفِطْرُكُمْ يَوْمَ تُفْطِرُونَ وَأَضْحَاكُمْ يَوْمَ تُضَحُونَ دِلَّهِ. Mana şu hadiske binaen rozeyler adamlar roze tutadigen kuni ve iftariler adamlar iftar kıladigen kuni ve kurbaniler ham odamlar qurbon hayitga qurbon qiladigan kuni hammaga bir bo'ladi. Shuning uchun aytadilarki, fa iza shahida shahidun laylatat 30 min sha'ban annahu ra'ahu bi makan min al-amkina qarib aw ba'id wajaba as-sawm dillah. Ya'ni qaysi bir joyda bo'ladigan bo'lsa, qaysi bir makonda bo'ladigan bo'lsa, bir guvoh sha'bonni 30 bo'lgandan keyin yoki 30dan oldin oyni to'liq bo'lganligi chiqqanini ko'rganini guvohligini beradigan bo'lsa, butun odamlarga savum roza tutishlik vojib bo'ladi deydilar. U bir iqlimda bo'lsin yoki boshqa iqlimda bo'lsin, buni farqi yo'q deydilar. Ammo keladi İbn Mas'ud İbn Abbas radıyallahu anhuning mavlosi Kurayb rahimahullohdan kelgan bir asar borki,
u dalolat qiladi har bitta shahar o'z viloyatida ko'rishligi lozim bo'lgan qavlga mana shu Ibn Abbosning asarlarini dalil qilib keltirishadi. Lekin bu masala ba'zi bir olimlarning ijtihodi va fahmiga qaytadigan bo'lsak, ular Ibn Abbos radhiyallohu anhu ning fahmlarini mana bu ravishda tushunishadi. Shularning biri Sheyx Alboniy rahimahulloh va Imom Shavkoniy va Muhammad Siddiq Hasanxon va boshqalar. Ular aytishadiki, Sheyx Alboniy rahimahullohning tamomul minnadagi lafzlarini o'qiydigan bo'lsak, aytadilarki, inna hadis Ibn Abbas warada fi man soma ala ru'yati baladi thumma balagahu fi athna'i ramadana annahum ra'aw al-hilala fi baladin akhar qabla yawm qablahu bi yawm. Ibn Abbas radhiyallahu anhu ning asarlari shunga dalolat qiladiki, agar bir viloyat o'zlari ko'rib tutishgan bo'lsa, ro'zani davom ettiraverishadi, hattoki nihoyagacha o'zlarini ko'rganiga hisobga, o'zlari ko'rgan hisobga binoan. Va ular boshqa shaharning ru'yasiga ergashmaydi. Sababi ular o'zlari ko'rib boshlashdi. Ularga boshqa joyda ko'ringanligi xabar yetib kelmadi. Shuning uchun Ibn Abbos radhiyallohu anhu mana shunday buyurilganmiz degan gaplari, ya'ni o'zlari ko'rib tutishgan bo'lsa, o'zlarining mushohadalariga ergashishlikka buyurganlar. Ya'ni xuddi Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytganlarida, bizga Nabi sallallohu alayhi va sallam mana shunday buyurganlar degani, ya'ni o'zimiz ko'rgan narsamizga amal qilishlikka va boshqasi bizga yetib kelmaydigan bo'lsa, o'zimizni aytganimiz bilan amal qilib qolishlikka buyurilganmiz degan ma'noda. Va o'zi ko'rganiga binoan ro'zasini davom ettiradi. Ammo Abu Hurayra radhiyallohu anhu ning hadislari dalolat qiladiki, agar qaysi bir shaharda ko'rilganligi guvoh minam, adil guvoh minam yetib keladigan bo'lsa, demak o'shanga amal qilinishlik kerak. Savmukum yawma yasumun nas va fitrukum yawma yuftirun. Bu dalolat qiladiki, hozirgi kunimizda bu narsaga amal qilishlik juda yengil. Hozirgi ittisolat va aloqalar bobida amal qilinadigan bo'lsa, juda yengil. Endi agar mana shu sabablik ixtiloflar bo'ladigan bo'lsa, har bitta shaharda hozirgi holatda ba'zi bir diyorlarda bo'ladi, har bitta shaxs o'zi bilgan shaharga qarab, ishongan shaharga qarab ergashaveradi. Bu falonchi mamlakatga ergashadi va Zayd minannas yana bir mamlakatga ergashadi. Hattoki bitta diyor, bir musulmon diyorini o'zida ikkita uchta mazhab bo'lib ketadi. Bu haqiqatda jumhurlik va bir ibodatni jamoat minam, birlik minam ado qilishlikka xilof. Shuning uchun modomiy musulmon mamlakatlari birlashib mana shu narsani yechmagunicha, ba'zi bir olimlar ijtihod qilganlaridek, har bir diyor o'zlarining jamoatlari bilan ro'za tutganligi afzal. Illo agar o'zi shaxsiy ko'zi o'zi bilan o'zi ko'rsa-da, shu bilan odamlar unga ishonishmasa, unga ittibo qilishmasa, mana shu holatda bir xilofiy masala keladi. Ya'ni
Zeyd minennas odamlarning biri o'zi shaxsi ko'rdi. Shaxsan o'zi oyni ko'rdi. Lekin uni gapiga hech kim amal qilmadi. U vaqtda ba'zi bir olimlar aytishadiki, o'zini ko'rganligi bilan amal qiladi. Lekin odamlarga uni fosh qilmaydi. Sumu li ru'yatihi va aftiru li ru'yatihi degan hadisga binoan agar odamlar uni tasdiqlashmaydigan bo'lsa yoki uni gapiga amal qilishmaydigan bo'lsa, u vaqtda o'zicha roza tutaveradi. Lekin odamlarga bildirmaydi uni. Demak, iloji boricha odamlar mana shu amalda ibodatlarni birlashgan holatda birlik bilan ado qilishlikka harakat qilishlik kerak. Shuning uchun odamlar Arafat tog'ida turgan vaqtda butun odamlar hammasi o'sha kunni Arafa kuni deb hisoblashadi. Makka bilan hisoblashadi. Kimda-kim Arafatda turgan kuniga xabari keladigan bo'lsa, o'sha Arafatga qarab o'zlari qurbon hayitni hisoblashadi. Demak, asl butun musulmonlar diyori bir qavl bilan va ibodat birlik bilan ado qilinishlikka harakat qilinishlik kerak. Illo agar uni orqasida bir katta xilofga sabab bo'ladigan bo'lsa, har bitta diyor o'ziga qaraydi.